Ya, давай. Video boshlaymiz. Bu hammaga hello bolalar, sizlar bilan men yana bugun boy bobo. Bugungi videomizda biz video qilmaymiz, survival ham qilmaymiz, mod ham qo'shmaymiz. Shunchaki biz bugun boy va kambag'al videosini chiqarmoqchimiz. Shunga biz tayyorlanyapmiz. Juda katta поля da bu o'yinni yana bilsalaring, kambag'alni uyi, ya'ni men kambag'al bo'laman, boy boy bo'ladi. Ukam boy bo'ladi. Ya'ni bu yaqinda shu video tezroqda chiqib turadi. Mana men aytaman, shu menga boy bitta bitta berdi, xo'rlaydi deyman. Mana boyni, ya'ni boyni kompaniyasi, ya'ni avtosaloni. Bu yerda bitta BMW, to'rtta xil onalar. Ya'ni Bugattilar. Bu qishloqni, ya'ni bilsalaring kerak. Bu ya'ni adminda, bu direktor admin, короче, adminchada. Bu kim ketdi, kim hisobladi. Mana o'zi boy yozilgan. Yana 1-2 soatdan keyin boy qo'shilib qoladi o'yinga. Ya'ni ukam qo'shilib qoladi va o'zini bu yerda katta imperiya, olmos imperiyasini quradi. Va shu tezroqda video ham boshlanib qoladi. Agar kimdir kommentga yozsin, agar qanaqa mod bilsa, ya'ni lash modlarni bilsa, juda katta jang ham olib borishimiz mumkin. Tez orada shu video chiqib qoladi. Shuning uchun obuna va layk bosinglar. Unda hammaga xayr. Shu video tezroq chiqib qoladi deb umid qilaman. Kimdir bilsa agar shu mod yoki survival pro mod bilsa, meni ya'ni yonimga yozsin, kommentga yozsin. Keyin men ko'raman va siz va nomeringizni oldiga qo'yasiz va men o'sha kanal Telegram yoki сообщение qo'raman. Shuning uchun unda hammaga xayr. Bu video tezroqda chiqib qoladi. Boy va kambag'al gapimni ikki marta qilib, unda yuraverasizlar bolalar. Hammaga xayr. Yo!